Assalomu alaykum. YouTube kanalimizda barchamizni kuzatib turganlarga, xudo xohlasa, navbatdagi ekonom pechkalarimiz hamda universal дробилка larimiz доставка qilib chiqaramiz, xudo xohlasa. Ekonom pechkalarimiz tepalari ikkilik лист da, og'zilari, soplari, o't yonadigan joylari, kuldonlarni tepalari, o't turadigan joylari, hamma yog'i, qolgan yog'i uchlik лист da bo'lgan, xudo xohlasa. Narxi 800 000 so'm, доставка si alohida, xudo xohlasa, kelishamiz. Universal дробилка larimiz 2 800 000 dan boshlanadi. Bularimizni доставка lari O'zbekiston bo'ylab bor. 2 800 000 dan 3,5 million so'mgacha bo'ladi. Xorazm, Qoraqalpog'istongacha yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Kimga og'zi dumaloqlik varianti kerak bo'lsa, ishlarni sifatli qilib, juda nima deydi, ishlarni sifatli qilib yetkazib beramiz. Qolaversa, to'rtburchaklik дробилка larimiz bizda ko'proq. Bularni заказ qilganlarga tepasilarini ikkitalik qilib yetkazib beryapmiz, xudo xohlasa. Bular tepasi dumaloqligi o't xashak chiqargani, keyin makkani yantoq chiqargani juda zo'r varianti. Shuning uchun tepalarini ikkitalik qilib beryapmiz, ham to'rtburchak, ham dumaloq qilib. Universal дробилка larimiz nima sizlarda qimmat deganlar uchun, materiallarimiz tepalari ham qalin, yaxshi materialda bo'ladi. Xo'p, tag qismlari asosiy pichoq turadigan materiallarimiz 0,7, 0,8 стенка lik труба ga bo'ladi. Kimga shunaqangi ekonom pechkalar va universal дробилка larimiz kerak bo'lsa, bemalol nomerlar yozib qoldiramiz. Aloqaga chiqib, ma'lumotlarni olsalar ham bo'ladi. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Universal дробилка larimizga yetib borgan kundan boshlab bir oy garantiyasi bo'ladi. Bemalol ishlatib, sinab, tekshirib ko'rsalar ham bo'ladi. Xo'p, bu yoqda tayyor дробилка larimiz, xudo xohlasa, bularni ham hozir обед dan keyingi доставка olib chiqarib yuboramiz. Hammasi отмотка lik, garantiyalari bor. Xo'p, pichoqlarimiz oddiy лист ga bo'lmagan, xudo xohlasa, заводской меховой bo'ladi. Pichoqlari ham yaxshi, 20 tadan segment tishi bo'ladi. Kimga shunaqangi universal дробилка larni pichog'ini o'zi alohida kerak bo'lsa ham, bular ham alohida sotilaveradi.